Bu yerda biz muhim masalalarni yechamiz. Har qanday manzilni topa olamiz. Fiksiruj tochku na kartah i gus. Yetakchilar hayoti bilan tanishamiz. Обзор на самодельный термос. IT ko'nikmalarni shakllantiramiz. Последовательно мультимедиа. Ularni egallaymiz. Axir 21-asrda eng dolzarb ko'nikmalarsiz yashashning o'zi bo'ladimi? Tanqidiy fikrlaymiz. Tahlil qilamiz. Dalillar keltiramiz. Ijod qilamiz va yaratamiz. Muvaffaqiyatlarga erishamiz. Bir-birimizdan uzoq bo'lsak ham, bir jamoa bo'lib ishlaymiz. Suhbatlashamiz. Muloqot qilamiz. Lider Online doimo siz bilan bo'ladi.